12 000 so'mdan bo'lib ketdi. Apelsinlar 12 000 so'mdan kiloga beryapmiz. Men buni ko'ryapsizlar, buni qayoqda hech bir sotishyapti bilmayman. Kommentariyada yozib ketinglar. Bu gold bo'ladi. Buni 35 ming so'mdan qilib beryapmiz. Faqat buni o'zi emas. Nechi pul chiqdi uka? 20 000, okey. Donasi 20 ming so'm. Menimcha juda ham идеальный, xudo xolasa. Narx-navo dedi. Sanaga shundoq qarab, telefoningga qaranglar, 20 ming so'mdan beryapmiz. Aytgancha 25 yanvar. 25 yanvar ekan. Mana buni 14 ming so'mdan sotyotgandik. Aynan sizlar uchun 13 ming so'mdan qilib qo'ydik. 13 ming so'mdan, 15 ming so'mdan danesiz mandarin. Danesiz mandarin 15 ming so'mdan. Olmalarimiz 20 ming so'mdan. Noklarimizni zo'ri ko'rishingiz mumkin. Bu anu tufti nok emas, juda ham shirin nok. 16 ming so'mdan qilib beramiz. Xudo xolasa объем imiz yetarli darajada bor. Xudo xolasa hamma xursand bo'lib ketyapti. Muskat uzumni bitta пучок ini 120 ming so'mdan qilib beramiz. Mango nechi pul chiqdi, mango, Firdavs? Donasi. A? Donaga 10 ming so'mdan, mango 10 ming so'mdan donasi. Xohlaganingizni tanlab oling, yoqqanini. Bu yerda qulpinay оптом bor, xudo xolasa. Qulpinay оптом imiz, xudo xolasa, mana. Ichkarida odamlar ko'p, xudo xolasa. Ichkarni ko'rsatib qo'y. Keyin endi bu yoqga. Endi bu yoqqa kiramiz. Assalomu alaykum. Okajon, yaxshimisiz? Uka. Bo'lsa bo'lsin, xalqqa bo'lsin, o'g'il bo'lsin, qiz bo'lsin, laykka bosing. 4,5 ming so'mdan sotyaptimiz, Instagram orqali kelinglar, 4 ming so'mdan guruch qilib beramiz. 4 ming so'mdan Instagram orqali keldim deydi. 25 yanvar. Aksiya har kuni. Sizlarni hammanglarni kutib qolamiz. Laykka bosib, tarqatib qo'yinglar. Massalama.